savollarni berishni boshlasak ham bo'ladi. Birinchida bunyod degan birodarimiz turibdilar. Xushga beramiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Alhamdulillah. Savolim geosiyosatdan edi. Siz geosiyosatda mavzularingizga qiziqardim. Bir nechta savol mumkinmi yo bitta bo'lishi kerak? Bering bitta, o'zi bitta beramiz. Mana bu bitta masalani eshitgandim oldin, shuni aniq tushunmadim-da. Salafiylar masalan Saud oilasi hozir Saudiya Arabistonini boshqaradi-yu, ularda qandaydir islomga to'g'ri kelmaydigan ishlari bormi? Bir odam fatvo berganda haj qilish, umra qilishni faqat bir martasiga ruxsat, qolganlari makruh. Shunga o'xshash masalada gapirilgandi. Saud oilasi nima islomga to'g'ri kelmaydigan ishlari bor, shu narsani tushuntirib bersangiz. Ya endi biz oilani islomga to'g'ri keladi, kelmaydi deb taftish qiladigan ya'ni maqomda emasmiz. Haj masalasiga bir marta borsa farz bo'ladi, qolgani yaxshi emas degan masala biroz ijtihodiy masala, vaziyatga qarab qilinadigan ishlar ular. Haj ibodatdan musulmonlarni to'sish to'g'ri emas o'zi. Musulmonlar qachon imkoniyat topsa haj qilishlari, farz hajdan keyin nafil hajlarni ham amalga oshirishlari 100% haqlari bor. Lekin atrof chekasida kambag'allar bor, qishlog'i, shahri, mahallasida qiynalganlar bor, beva bechoralar bor, turli xil vaziyatdagi insonlar bor. O'sha vaziyatdagi insonlarni ko'ra turib, bila turib, ularga yordam qo'lini cho'zmasdan turib hajga ketishligini karohati bor albatta. Chunki haj bir marta farz bo'ladi, qolganlari nafil hisoblanadi. Nafil ibodatlar oldingizda vojib ibodat turgan paytida o'rniga tushmaydi. Shuning uchun iloji boricha bir marta haj qilishlik farz, yana bir marta shunaqa imkoniyat tug'ilib qolsa, u hajdan ko'ra atrofida hajni savobiga, o'sha keyingi nafil hajni savobiga ya'ni teng keladigan, undan kam bo'lmaydigan ishlar ham bor. Ularni qilish kerak. Endi Saud oilasi. Saud oilasi ya'ni isyon bilan yuzaga kelgan oila, Usmoniy xilofatiga qarshi tayyorlangan, Angliya tomonidan qo'llab-quvvatlangan, ularni dastagi bilan Xalichni, Arab yarim orolini qo'liga kiritgan oila. Ular musulmonlarga nisbatan, biz ularni albatta musulmonlar deymiz, lekin musulmonlarga nisbatan ya'ni o'sha ixtiloflarga sabab bo'layotgan o'zini aqida e'tiqodini o'sha isyon orqali Usmoniy xilofatini o'rniga ularga qarshi isyon sababidan kelib qolganligi uchun o'sha mavqifni ushlash maqsadida o'zlarini institut universitetlarida albatta Maturidiylikka, Ash'ariylikka qarshi ta'limotlarni berishadi. Ash'ariylik Maturidiylikka qarshi o'qitadi bolalarni, har o'zlariga aloqador bo'lgan odamlarni. Xo'p, hozir bir minut bir birodarimizni organizator yo'q qilib qo'yish kerak edi. Qanday qilardik hozir? Yo'q. Bir minut. Organizator qilib qo'ydim Abdurashid Abu Muhammadni. Qo'shib turasiz. Xullas, Saud oilasini e'tiqod yo'nalishi salafiylik. Bugungi kunda
salafga ergashyapmiz degan ma'noda da'vo qilayotganlarni nomlari salafiylik. Lekin salafga ne kadar ergashilyapti? Salaf deganda sahobalar, tabi'in, tabi'a tabi'inlar davridagi islomga ne kadar ergashilyapti? Bu masala maydonda ko'rinib turibdi. Aksar ko'pchiliklari salafga ergashmaydi. Asli o'sha Saud oilasi tashkil qilib bergan, Saud oilasi iqtidoriga sabab bo'lgan aqidanigina qo'llab-quvvatlashadi. Ularga ergashmaganlarni adashgan deyishadi. Shuning uchun hatto adashganlikda tiriklar u yoqda qolsin, o'tib ketgan odamlarni ham adashganlikda ayblashdan tap tortishmayapti. Hatto Nasafiyni ayblashyapti, hatto Ibn Hajar Asqaloniyni hattoki Ash'ari bo'lgan u kishi aqidalariga tosh otishyapti, qo'ldan kelgan ishni qilishyapti. Nima uchun? O'zlarini siyosiy mavqiflarini mustahkamlash uchun. Sof islomiy tushunchadagi masalaga ya'ni to'g'ri kelmaydi ularni qilayotgan ishlari. Lekin bu bilan birga ularni biz kofir deb yormaymiz. Ular kofir deydi. Haddan oshganlari bizga qarshi qurolam ya'ni o'qtaladi. Bemalol musulmonlarni qonini halol sanaydi. Mana shu nuqtai nazardan ularni butun dunyoda, yer yuzida islomni terror nomi bilan yonma-yon, qotillik nomi bilan yonma-yon zikr qilinishligiga sababchi shular. Bugungi kunda e'tibor berayotgan bo'lsanglar, ilmiy bahsni to'g'ridan to'g'ri olib bora olmasliklarini tushunib yetganlari uchun aqllari ilmiy bahsga yetmasligini bilib qolganlari uchun 100% troll bo'lishdi. Troll, yuz yo'q. Hammasi troll profilinga kirib olib, o'sha salafiylik deyapti bugungi kunda radikal qarashlar bilan musulmonlarga hujum qilishyapti. Ilmiy bahs yo'q. İlmi bahsni madaniyati yo'q. O'sha ma'noda aytilgan gaplar to'g'ri. Endi uzoqqa bormaydi. Bu 100 yil atrofida bo'lyapti bu oilani kelganiga. Endi yangi asr, yangi asrda musulmonlar islohotga qadam qo'ydi va hatto Saud oilasi ham islohotga qadam qo'ydi. E'tibor bersanglar, juda ko'p fatvolarini qaytadan isloh qilishni boshlashdi, o'zgartirishni boshlashdi. O'sha ma'noda aytilgan u gaplar, men bu to'g'rida ko'p gapirganman, hozir yana qayta-qayta takrorlashga menimcha hojat yo'q.